ustoz o'n to'rt yoshli qizimiz bir oyda ikki marta hayz ko'ryapti poklik muddati to'qqiz kun bo'lyapti bu kasallik hisoblanadimi yoki hayzmi namoz o'qish yoki ya o'qimaslik borasida ikkilanib qolyapti shu qizimiz umra safariga borish arafasida shu holida masjidi harom va masjidi nabaviyga kirishi va namoz o'qishi joizmi bismillah alhamdulullah vassalotu vassalam ala rasulullohba ayollarni hayz bo'lish holati bir har ayolda har xil holatda bo'lishi mumkin Uh, ya'ni buni shariat bir uh, muayyan bir kunlar bilan belgilagan ochiq bir hadislar kelmagan mana buncha uh, kun bo'lsa toza bo'ladi buncha kun bo'lsa hayz bo'ladi deb aytilmagan uh, bu narsa ayollarni uh, ya'ni o'zini mijoziga ko'ra yoki joylariga qarab holatiga qarab o'zgarib turar ekan uh, kimdir uch kun kimdir besh kun kimdir ko'proq ozroq bo'lib uh, rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki uh, hayz qoni ya'ni hayz holati ayollar uchun o'zi belgilik deganlar ya'ni uni biladi agarda hayz kelsa namozingni to'xtat va agar to'xtab pok bo'lsang yuvinib namoz o'qi deganlar ya'ni shu ma'noda hozirgi holatda ham agarda haqiqatda shu ya'ni hayz holati bo'lib undan keyin poklik alomatlari bo'lib bu poklik alomatlarini ayollar o'zlari biladi Sana, e, boladı, haladık, e, qulub, uqayken, va tajribali ayollardan so'rab bu narsani o'rganish ayollarga vojib bo'ladi poklik holati nima bilan bo'lishi o'shanday pok bo'lgandan keyin g'usul qilib namozini o'qishni boshlaydi va o'shandan keyin to'qqiz kundan keyin yana hayz nimasi kelayotgan bo'lsa bu bo hayz deyilaveradi ya'ni buni poklikni muayyan bir muddati haqidagi hadislar sahihy hadislarda kelmagan fuqaholar bu narsani e, mazhablarda har xil ixtiloflarga e, ko'ra belgilashgan ba'zilari eng uh, kam poklik muddati o'n um, besh kun bo'lishi kerak o'n um, besh kundan kamida kelgan uh, hayz qoni ya'ni ayollar uchun hayz deyilmaydi istihoza deyiladi deyishgan de, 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 de. lekin bu o'n um, besh kun belgilashga uh, rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ochiq sahih hadis kelmagan uh, ba'zi bir sahobalardan fatvolar kelgan bu narsaga ke. sahobalar o'rtasidagi fatvolar har xil kelgan o'shaning uchun bu narsani muayyan bir kun bilan belgilash uh, ya'ni qiyin bu narsada eng yaxshisi ya'ni ochiq oydin bo'lgan holatga ya'ni hukmni qurish yaxshi ya'ni hayiz kelgan holatdi bo'lsa to'xtatadi pok bo'lgandan keyin yuvinib namozini ibodatini boshlaydi va yana qanchadir kundan keyin yana shu holat takrorlansa mana shunday holatda davom etaveradi bu narsa ya'ni bu normal holat ya'ni bu oddiy bir bo'lishi mumkin bo'lgan holatlardan bu narsa bunaqangi hayol ayol umra hajga borsa nima qiladi deganda xuddi boshqa ibodatlarni qanday qiladigan bo'lsa shunday hayz holatida to'xtab turadi ya'ni masjidga kirmaydi o'sha nimasida mehmonxonadami borgan tush qayda turayotgan bo'lsa o'sha joyda kutib turadi undan keyin poklangandan keyin g'usul qilib yoki ibodatlarini qiladi ihrom holatida borgandan keyin bu ta'siri yo'q ya'ni kutib o'tirishini hech qanday umraga hajga ta'siri yo'q inshaalloh agar hajga borgan bo'lsa hajda e, faqatgina masjidga kirib haromga kirib tavof qilolmaydi boshqa amallarni e, hajda qilayotgan amallar qilaveradi chunki arofatda turish muzalifada minoda bularga tahoratli bo'lishi shart emas ayol kishini e, ya'ni bularni hayj holatda ham boshqa bajarsa bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam e, haj qilgan paytlarida ayollari ham birga hajga borganlar o'shanda oysha roziyallohu anhu hayz bo'lib qolgan ekanlar shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki haj qiladigan odam nima qilsa shuni qilavergin faqatgina kabani tavob qilmaysan deganlar pok bo'lgandan keyin keyin kabani tavob qilganlar umraga borgan ayollar asosan kabada bo'ladi ularni ibodati birinchi tavob qiladi hayz holatida bo'layotgan bo'lsa kutib turadi keyin pok bo'lgandan keyin keyin tavob qilib keyin umrasini ya'ni bajaradi allohu alam